metroni oldidan kvartira bo'lsin degan obunachilarimiz uchun Mirzo Ulug'bek metrodan 2 minutlik peshkom yo'ldan sizlarga bitta kvartiramizni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, mana ushbu kvartiramizda 4 etajli domni birinchi etajdan kvartiramizni bitta ko'rib o'tasizlar. Aytib o'tganimizdek, metrogacha 2 minutlik peshkom yo'l. Juda ham zo'r lokatsiyadan, investitsiya uchun ham, yashash uchun ham juda ham zo'r variant. Oldida o'zining огородlari bor. Podvalga ham ega. Bitta kvartiramizning ichki qismini ko'rib o'tamiz. Xonadonimizga ham kirib oldik. Kiravurish eshigimiz razdelniy kvartira. Kiravurishda mana bunaqa prixoshkamiz, koridorimiz joylashgan. Koridorimizda razdelniy sanuzel, spalni hamda zal qismi joylashgan. Men sizlarga hozir zaldan boshlab kvartirani ko'rsatib o'taman. Kvartiramiz birinchi etaj 46 metr kvadrat, avtorskiy remont. Kiravurishda mana bunaqa yumshoq zonamiz o'zining stollari bilan birgalikda. Bu yog'imizda esa tvi zonamiz joylashgan. Kvartiramizning remonti juda ham yaxshi holatda, barcha sharoitlarga ega. Xarid qilib olasizlar, to'g'ridan to'g'ri ko'chib o'tib, bemalol yashab ketsanglar bo'ladi. Bu yerda холодильник, bu yerda esa konditsioneri, kuxniy mebel, studionni qilib zalga ulab yuborilgan kuxnyasi. Xohlasanglar перегородка qilib, bu yerga shishali eshik qo'yib qo'ysanglar, hid chiqmasligi uchun bir sharoit qilib olsanglar bo'ladi. Bu yerda xo'p kuxnyamiz joylashgan, 1,5 ga uchli balkon, gaz plitasi, vitishkasi, hamma sharoitlarga ega. Oynalari akfa romla и reshotkam qilib qo'yilgan. Men bunaqa remont, men bunaqa chiroyli yoqayotgan bo'lsa, layklarni bosib qo'yasizlar. Xo'p, bu yog'imizda oldin oshxona bo'lgan. Shundoq oshxonani ko'rganingizdek balkonga chiqazib yuborilganda, bu yoqni detskiy komnata sifatida foydalanishga topshirilgan. Bu yerda bolajonlarimiz uchun bittalik spalnimiz joylashgan, dars tayyorlash uchun stollari, mana bunaqa javonchalari bor. Hattoki plisoslar ham tashlab ketiladi. Investitsiya uchun olmoqchi bo'lsanglar, bu variant juda ham zo'r variant. Yashashga ham zo'r. Ijaraga beraman desanglar, u 550-600 dollarni bemalol olib kelib turadigan kvartira и razdelniy kvartira so'raganlar uchun juda ham yaxshi. Koridordan yana spalniyaga kiramiz. O'zi razdelniy kvartira xohlaydigan, razdelniy kvartirada yashayman degan obunachilarimiz bor. Uni oramizda bor, shunaqa so'rab qo'yganlar. Shular uchun ham zo'r variant. Bu yog'imizda spalni. Spalnida ham akvarom, reshotka, radiator orqali isiydi. Qishda issiq bo'ladigan kvartira. Tarsovka emas. Bu yog'imizda spalni. Spalnimizni ham yoqqan bo'lsa, layklarni bosamiz. Duh spalni joylashgan. Bu yerda o'zining shkofchalari bilan birgalikda juda ham chiroyli remont, avtorskiy remont qilingan kvartiramiz, hurmatli obunachilar. Hamma narsasi juda ham zo'r holatda. Bu ham bitta televizor olib yuborsanglar bo'ldi. Bemalol spalnida ham televizor ko'rib o'tirsanglar bo'ladi. O'zining mana bunaqa vijilgalari ham bor. Tayyor xonadon. Xo'p, bu yog'imizda hojatxonasi. Hojatxonasi ham keng, tormas, bemalol o'tirib tursanglar bo'ladi. Xo'p, bu yog'imizda esa dush. Dushda ham o'z ko'p bir dushlarda mana bunaqa rakvina bo'lmaydi. Rakvinasi ham bor. Bu yoqda stroyniy shkoflari hamda kir mashinasi ham bor. Bu yoqda esa hammomi. Vashi shikarniy kvartira, juda ham yaxshi lokatsiyada. Shundoq metroni yonginasida, metroga peshkom 2 minutda. Shundoq chiqasizlar, metroga tushib ketasizlar kvartiradan. Bunaqa lokatsiyadan kvartira xarid qilib olish niyatida yurgan obunachilarimiz uchun ushbu kvartirani sizlarga tavsiya berib o'taman, hurmatli obunachilar. Olib yashayman desanglar ham razdelniy kvartira, juda ham zo'r lokatsiyada, birinchi etajda, вообще zo'r kvartira. Investitsiya uchun olaman, ijaraga berib qo'yaman. 550-600 dollarga bemalol ijarachi qo'ysa bo'ladigan kvartira. O'zimiz qo'yib beramiz. O'zimizdan qo'limizdan keladigan narsa. Agarda kvartira sizga yoqsa, narxi 67.500 dollar. Savdosi bo'ladi, kelishtirilgan narxlarda berib yuboriladi. Bunaqa kvartirani qo'ldan boy berib qo'ymanglar. Shu kvartirani olishga qurb yetadigan tanishinglar bo'lsa, shunga ham tashab qo'yinglar, sababchi bo'lib qolasizlar. O'zbekchilik, mehmondorchilik. Sizlar ham shu yerda mehmon bo'lib turasizlar keyinchalik. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'linglar. Kvartira sizga yoqqan bo'lsa, layklarni bosib, yaqinlarga tarqatib qo'yinglar. Narxi 67.500 dollar, savdosi bo'ladi.